Bilasizlarmi, bu gal faqat meni ho'lim chiroyli bo'lmasin-da, sizlarning ham ho'linglar chiroyli bo'lsin. Bu yil bahorda yana ham ho'lim chiroyli bo'lish uchun Gollandiyadan o'zimga piyozsimon o'simliklar olib keldim. Bilasizlarmi, bu yil men ya'ni mana kuzda hozir 300 ta lola piyozini ho'limga ekaman deb reja qilib qo'ydim. Va albatta, faqat meni ho'lim emas, sizlarning ham ho'linglar chiroyli bo'lishini xohlab, sizlar uchun ham shu piyozlarni qo'shib olib keldim. Katta bitta raspakovka qilamiz. Bu yoqda shunaqa xilma-xil lolani piyozlari bor. Qaranglar, siz ham hovlingizda lola gullashni xohlasangiz, unda hozir kuzda siz harakatingizni boshlashingiz kerak. Ya'ni bahor gullariga kelib, bemalol mana hozir assortimentimizda to'la va o'z uyingizga lola olishingiz kerak. Uning uchun nima qilasizlar? O'zingizlarni hovlinglarni hajmiga qarab lolani piyozini olasizlar. O'zingizlarni vkusingizga qarab ranglarini tanlaysizlar. Xohlasanglar mana bunaqa oq lolalarimiz bor. Xohlasanglar mana bunaqalari bor. Qaranglar, tasavvur qilinglar. Yam-yashil maysaning ichida mana shunaqa lolalar gullasa bormi? Men masalan kamida 5 xil rangini ekaman va bilasizlarmi, mix qilib ekmayman. Ya'ni bitta pitnoga bitta rang qilaman, ikkinchi pitnoga ikkinchi rang qilaman va shunda bahorda rangma-rang lolalarim ochiladi. Buning uchun nima qilamiz? Birinchi bo'lib yerimizni taylab olamiz va 10 sm chuqurlikda lolani ekishimiz kerak. Aynan hozir qor yoqmasdan oldin. Nimaga? Chunki hozir harakatimizni ko'rsa, lola kamida 3-4 ta qorni ko'rgandan keyin bahorda birinchi bo'lib gullari chiqishni boshlaydi. Mana bunaqa assortiment bahor gullarida endi bu yildan boshlandi. Bemalol bahor gullariga tashrif buyurib, o'zingizga kerak piyozsimon o'simliklarni tanlab ketishingiz mumkin.